assalomu alaykum e'tibor berayotganingiz taraqqiyot formasi ko'rsatuvi xalqimizda bir ma'no hikmat bor tinchlik xotirjamlikni bersin deydi otalarimiz onalarimiz yurtda doimo shunday xotirjamlik bo'lishini tinchlik hukmronlik surishini farzandlariga o'git sifatida aytadilar eng asosiysi bugun aynan mamlakatimizda shu ne'mat hukmron shukur lekin mana shuni ta'minlashda juda katta zalvorli mehnati bor tizim xodimlari ham borki ularni unutmasligimiz joiz eng asosiysi yo'lda ko'ramizmi ko'chalarimizda mahallalarimizda qayerda bo'lishidan qat'iy nazar forma kiygan kishilarga e'tibor qaratsak ichimizda bir taskin bo'ladi bizni himoya qilishyapti bizni qo'riqlashyapti demak bugungi mavzuyimiz aynan bizni xotirjamligimizni ta'minlayotgan tizim xodimlari haqida bo'ladi dastavval ichki ishlar vazirligi tizimida bo'lib o'tgan o'zgarishlarni e, e'tirof etib o'tsak avvalambor ikki ming yigirma birinchi yil ichki ishlar organlari uchun bir o'zgacha yil bo'ldi sababi mazkur yilda bizada ichki ishlar organlaridagi amalga oshirilayotgan islohotlarni ikkinchi bosqichi boshlab berildi xususan ichki ishlar organlariga professional kadrlarni tayyorlash sohasida ham butunlay yangicha tizim joriy etildi bunga asosan endilikda ichki ishlar organlariga tayyorlanadigan kadrlar yoshligidan beshinchi sinfdan boshlab tayyorlash tizimi yo'lga qo'yildi bunda ichki ishlar vazirligining ixtisoslashtirgan maktab internati va maktab internati bitirgandan keyin ichki ishlar vazirligining akademik litseylarida tahsil olishi va undan keyingina ichki ishlar vazirligi akademiyasida tahsil olib bitirib faoliyat yuritishi belgilandi va keyingi faoliyatlarda ichki ishlar organlaridagi har bir xodim shunday tizim yaratildiki yangicha tizimga asosan ishlayotgan har bir xodim doimiy ravishda o'zini malakasini oshirishga kasbiy bilimlarni ko'nikmalarni oshirishdan manfaatdor bo'ladi sababi endilikda har qanday maxsus unvonni olish uchun yoki bo'lmasa rahbarlik lavozimiga tayinlanish uchun ular albatta malaka oshirish institutidagi kasbiy tayyorgarlik o'quv yig'inlarida o'qishi malakasini oshirishi zamonaviy bilim va ko'nikmalarni egallagandan keyingina mazkur xodimlar maxsus unvon yoki bo'lmasa rahbarlik lavozimlariga tayinlanish tizimi joriy etildi umid aka qarang so'nggi paytlarda e'tibor qarayotganimiz tizim xodimlarini jismonan uh, tayyorgarligi o'zgacha uh, ahamiyat kasb etib bormoqda bunga menimcha haqiqatdan uh, aynan sog'lom kadrlarni yetuk kadrlarni ham ma'nan ham jismonan bo'lsin to'g'rimi tanlab olinish zamin yaratayotgan bo'lsa ne ajab eng asosiysi beshinchi sinfdan deyapsiz uni qayerdan aniqlaymiz salohiyati bormi intilishi bormi yoki yokiki aynan bolani o'zi ma'lum bo'ladimi psixologik nuqtai nazardan shu beshinchi sinf chog'ida albatta bizla to'rtinchi sinfni taomlayotgan o'quvchilarda endi juda yam chuqur tekshiruvlar o'tkazilmaydi lekin mazkur bolani qiziqishi ota onasini xohish istagi oilaviy sharoitlari to'g'ri keladigan bo'lsa albatta mazkur farzandlarimiz beshinchi sinfdan boshlab maxsus tayyorgarlikdan o'tadi ya'ni bunda birinchi navbatda vatanga bo'lgan muhabbatini kuchaytirish ularni el yurt oldidagi burchini his qildirish shu bilan birgalikda ularni psixologik tayyorgarligi yoki bo'lmasa hozir mana o'sha yangi jinoyat turlari paydo bo'lib kiber xavfsizlik asoslari bo'yicha bilim va ko'nikmalarni berish robototexnika bo'yicha ko'nikmalarni shakllantirish kabi bilimlar ularga yoshligidan tayyorlab boriladi ya'ni har bir o'quvchimiz o'sha to'qqizinchi sinfni bitirayotgan paytda ham bu yigitlarimiz o'zini to'liq kelajagini ichki ishlar organlari sohasida va boshqa huquq tartibot organlarida davom ettirishni o'zini oldiga maqsad qilib qo'ygan bo'ladi hozirgi paytda texnologiyalar judayam tez rivojlanyapti va ichki ishlar <laughs> organlari <laughs> xodimlari ham ushbu sohada orqada qolayotgani yo'q har doim oldinda va sohaga innovatsion texnologiyalar joriy qilinayapti xususan ichki ishlar organlarida ichki ishlar vazirining axborot kommunikatsiya texnologiyalarini rivojlantirish bo'yicha vazir o'rinbosari lavozimi joriy etildi bunga asosan endilikda ichki ishlar organlarida sun'iy intellektni keng qo'llash shu bilan birgalikda sohani raqamlashtirish bo'yicha hozirgi paytda jadal islohotlar amalga oshirilyapti mana xususan hozir ko'rishimiz mumkin ichki ishlar organlaridagi xizmat o'tayotgan profilaktika inspektorlari yo'l harakati xavfsizlik xizmati xodimlari patrul post xizmati xodimlari barchasi bodi kameralar bilan jamlangan bundan tashqari profilaktika xizmatidagi yo'l harakati xavfsizlik xizmatidagi ma'muriy amaliyot qo'llash mumkin bo'lgan mansabdor ichki ishlar organlari xodimlariga barchasiga o'sha planshetlar tarqatilgan va protokollar endilikda elektron tartibda rasmiylashtirilyapti va aholini sarson sargardonchiliki oldi olinyapti maksimal darajada inson omilini cheklash uslubiyati qo'llanilyapti xayrli bo'lsin yuqorida siz aytganingiz sun'iy intellekt bu bevosita e, va bilvosita tergov bilan bog'liq amaliyotda ham juda katta qo'l keladi chunki jinoyatlar turi va turkumiga qarab turib ularni har tomonlama tergov qilish mohiyatiga yetish bugungi kundagi davr talabi bilan ham ohanlikni talab qiladi va ulug'bek aka bu o'rinda aynan tergov departamenti tomonidan amalga oshirilayotgan islohotlar izchilligi nimalarda namoyon bo'lmoqda hamkasbim aytib o'tgandek tergov faoliyatini ham raqamlashtirish aynan ichki ishlar <laughs> organlarini <laughs> tergov bo'linmalarini ham zamonaviy qiyofasini yaratish maqsadida sohaga axborot texnologiyalarini keng joriy qilish amalga oshirilmoqda hozir bugungi kunga kelib bizda maxsus xonalarimiz yaratilgan o'sha aynan maxsus xonalarda tergov harakatlarini o'tkazish imkoniyati yaratilgan maxsus xonalar eng zamonaviy axborot texnologiya bilan jihozlangan bu yerda avtomatik ravishda ovozni va video yozuvni qayd etish moslamalari o'rnatilgan va eng asosiysi aynan shu xonalarda qayd etilgan video yozuvlar ovozli yozuvlar kelgusida tergov jarayonida isbot dalil sifatida foydalanishni huquqiy asosi yaratildi barcha tergovchi surishtiruvchilar xonalari ham E, maxsus video kameralar bilan jihozlangan u kamera albatta video qayd etish va ovoz yozish funksiyalariga ega jinoyat ishini elektron tarzda yuritish maqsadida e, elektron jinoyat ishi bir pilot loyihasini ham ko'rib chiqyapmiz bunda aynan shu tergov jarayonini ariza kelib tushgandan boshlab sudga yuborishgacha bo'lgan jarayonni elektronlashtirish tergov jarayonlarini axborot tizimi orqali qayd etish sohasida ham ilg'or samarali faoliyat ko'rsatdik jinoyatlarni fosh etishda ham raqamlashtirish yuqori ahamiyat kasb etadi shuning uchun biz joriy yilda mobil tergov laboratoriyasi deb nomlangan bir yengil kedi avtomashinasini jihozlab aynan voqea joyida jinoyat sodir bo'lgan joyidan boshlab ushbu avtomobildan foydalanishni joriy etdik tergov laboratoriyamiz ichki ishlar vazirligidagi o'zini jamiki axborot dasturlari bilan ta'minlangan tergovchi uchun uçu o'sha yerda jinoyatni issiq' izidan fosh etish uni qayd etish dalillarni to'plashga kerak bo'lgan barcha jihozlarni shu yerga jamlaganmiz mazkur avtomobilimizda shaxsni uh, identifikatsiya qilish tizimlari ham mavjud barmoq izi bilan yoki hozirgi eng zamonaviy usulda face id deymiz insonni yuz qiyofasidan ham o'sha yerni o'zida voqea joyini o'zida uni avvalgi singari uni ichki organlariga olib bormasdan shaxsga doir bo'lgan ma'lumotlarni tezkorlik bilan o'sha yerda o'zi aniqlash imkoniyatlarimi yaratilgan endi avvalgi qo'rquvlar yo'q to'g'rimi ya'ni kim tergovchi xohlagancha tergov qiladi unga qiynoq qo'llash yoki kuch ishlatishlarni barchasi amaliyotga oshirib bo'lgandan so'nggina u tergovda nimaga bo'lsa shunga rozi bo'lib chiqadi deganday bir fikrlar ortda qoldi menimcha hozirda to'g'ri ta'kidladingiz aynan ichki ishlar organlari tergov bo'linmalari oldida turgan eng asosiy vazifalardan biri aynan shu tergovda adolatni ta'minlash kerak bo'lsa sudgacha bo'lgan shu tergov bosqichida agar aybdor bo'lsa uni aybini isbotlab to'plangan hujjatlarni sudga taqdim etish agar aybdor bo'lmasa unga nisbatan jinoyat ishini tugatib shu yerda nuqta qo'yish va bunda eng asosiysi shunaqa tartib joriy qilganmizki har bir tergov rahbari tergov boshlanishidan oldin o'sha şey, protsess ishtirokchini o'zi shaxsan qabul qilib u bilan suhbatlashib uni qo'liga maxsus tergov departament tomonidan ishlab chiqilgan chek list shaklidagi bir xabarnomani beradi u mm -hmm. yerda uning huquq va majburiyatlari bevosita tushuntirilgan va agarda tergov jarayonidan norozi bo'lsa yoki birorta taklif e'tirozi bo'lsa qaysidir bo'layotgan jarayondan e, e'tirozi bo'lsa bevosita qayerga murojaat qilishsa u yerda mm -hmm. aks ettirilgan biz hali yana mavzuga qaytamiz errol aka haydovchi yoki piyoda borki yo'l harakatining ishtirokchisi bugungi kunda tizimda amalga oshirilayotgan ishlar islohotlar necholiq oddiy fuqaro hayotiga ijobiy ta'sir qilyapti va eng asosiysi shu yo'l orqali mamlakatimiz yo'llaridagi xavfsizlik nuqtai nazaridan ta'minlanishi lozim bo'lgan ishlar ko'lamdorligi yetarlimi biza birinchi navbatda shunday masalani oldimizga qo'ydikki amaldagi normativ huquqiy hujjatlar qanday ahvolda o'shalarni o'rganib chiqib natijasida sakkizta qonun prezidentning beshta işte qarori vazirlar mahkamasining o'ttiz beshta qarori uh, vazirimizning elliktadan ortiq normativ huquqiy hujjatlari yangidan qabul qilindi uh. birinchi navbatda bu yerda fuqarolarimizga qulaylik yaratish o'sha mavjud bo'lgan kamchiliklarni bartaraf etish normativ huquqiy nuqtai nazardan keyingi etapda davlat yo'l harakati xavfsizligi moddiy texnika bazasini rivojlantirish sohaga uh, axborot kommunikatsiya texnologiyalarini joriy qilish pirvard natijada xalqimizga fuqarolarimizga qulaylik yaratish xodim bilan fuqaro haydovchi o'rtasidagi muloqotni cheklash ya'ni korrupsion holatlarning oldini olishga xizmat qiladi sohaga doir e, transport vositalari o'n to'rtta ichki ishlar organlaridagi tizimi barcha axborot kommunikatsiya tizimiga ulangan avtobuslar jihozlandi ya'ni harakatdagi yo'l patrul xizmati maskanlari bu bizlarga nimani beradi bevosita -e, muntazam maskanlarda emas harakatdagi e, postlarda xodimlar xizmat olib boradi ya'ni bu tahlillar asosida yo'l transport hodisasi sodir bo'layotgan joylar yo'l harakati qoidalarini qo'pol ravishda buzilayotgan joylarda foydalaniladi o'sha joyda yo'l transport hodisasini oldini olishga xizmat qiladi bundan tashqari bunga aytib o'tganimdek axborot kommunikatsiya texnologiyalari joriy etilishi natijasida shu qidiruvda bo'lgan transport vositalari qidiruvda bo'lgan shaxslarni aniqlash yoki jinoyatga aloqador bo'lgan fuqarolarni shaxslarini aniqlashda xizmat qiladi bu ham bu fuqarolarga qulaylik bizlarning xizmat olib borishimizga osonlik yaratmoqda bundan tashqari yana aytib o'tishimiz kerakki tizimga yettita axborot kommunikatsiya texnologiyalari joriy qilindi bugungi kunda bu yana mukammallashtirilib borilyapti bu mavjud tizimlar barcha respublikaning nafaqat ichki ishlar organlari tizimi bilan vaholanki boshqa xizmatlar misol uchun davlat soliq qo'mitasi transport vazirligi davlat xavfsizlik xizmati va hokazo boshqa vazirliklarning axborot kommunikatsiya tizimlariga bog'lanib o'shalar bilan axborot almashuvini yo'lga qo'yildi asosiy masalalardan biri xodimlarimizning bilim saviyasini oshirish bosh Baş boshqarma binosida o'quv markazi tashkil etildi bu Bir yerda birinchi navbatda bizlar boshladik rahbar xodimlarning malakasini oshirish chunki rahbar xodim o'zi tegishli malakaga yı ega bo'lsagina xodimlarga to'g'ri yo'nalishni bera oladi xizmatni to'g'ri tashkil qiladi shu maqsadda shu yilning yanvar fevral mart oylarida rahbar xodimlar birinchi navbatda hududiy yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi rahbarlarini birinchi rahbarlarini shu yerda malakasini oshirdik undan keyin ularning o'rinbosarlarini bu boradagi ishlar davom ettirilyapti xodimlarning bilim saviyasini oshirish maqsadida sayyor o'quvlarni tashkil etdik yaqinda xabarlaringiz bor toshkent shahrida yunusobod tumanida ikki yuz sakson sakkizinchi maktabda shunday maydoncha tashkil etildi bu yerda nafaqat shu maktabning o'quvchilari qo'shni maktabning o'quvchilari ham kelib o'sha yerda ko'nikmalarni hosil qilyapti davlat yo'l harakati xavfsizlik xizmatining har bir xodimi o'quv muassasalariga biriktirilgan o'sha yerga borib bir haftada kamida bir marotaba borib yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash yo'l transport hodisalarini oldini olish bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar shuningdek o'sha o'quv muassasalarining o'quvchilar, tenglovchilarini yo'l harakati qoidalariga o'tkazish bo'yicha mashg'ulotlar o'tkazib bormoqda studiyamizda aynan shunday mutaxassis bor yuqorida ta'kidlaganingiz biz ularga so'z beramiz marhamat dastavval savol aynan bugungi kundagi maktab o'quvchilariga yo'l harakati xavfsizligining birlamchi saboqlarini berish va ularni aynan yo'llarda diqqatliroq bo'lish piyoda sifatida turli xil ko'ngilsizlikka tushib qolmasliklari mashqlarni avvaldan o'rganish nuqtai nazaridan qiyinchiliklar sezilmayaptimi va bugungi kundagi oldinga qo'yilgan dasturlar nimalarni ifoda etiladi hozirgi vaqtda yuqorida ta'kidlab o'tdilar sinfxonalar jihozlanayotgan edi hozirgi kunda toshkent shahri yunusobod tumanida sinfxonani emas maktabni to'liq jihozlashlari amalga oshirildi ya'ni ikki yuz sakson sakkizinchi sonli maktabda maktabga kirish yo'lidan boshlab maktab darvozasini peshtoqida maktabni hovlisida maktabni har bitta xonasida xonalarni burchagida yo'l belgilari yo'l chiziqlari ko'rinishlari tashkil etildi bolalar birga kelgan vaqtda ota onalar bilan kelgan vaqtida ko'rib o'rganib ota onasidan so'rab ota onalar ham ko'rib o'rganib o'zlarini qoidalar bo'yicha bilimlarini oshirib borishi ta'minlanishi yo'lga qo'yildi shuningdek bolalar tayyor haydovchilikka nomzod bo'lib yetishyapti ya'ni ushbu maktabda haydovchilikka tayyorlovchi maxsus xonalar tashkil etilgan amaliy nazariy imtihonlarni topshirishlari mumkin ya'ni tayyorlanishlari mumkin sizni so'zingizni biz video lavham bilan mustahkamlaymiz yani, kim hozir hammaga qiziq bo'lyapti bu maktab xonasi umuman maktab qanday jihozlanadi demak diqqatni biz lavhaga qaratamiz so'ng su'zga qaytamiz marhamat mazkur xona davlat avtomobil nazorati bo'lgan vaqtlardan boshlab hozirgi davlat yo'l harakati xavfsizlik xizmatida faoliyat olib borayotgan inspektorlar tomonidan foydalanilayotgan uskunalar va moslamalar bilan jamlangan bolalar ularni ko'rib o'rganib o'zlariga tegishli tushunchalar hamda xulosalar olishlari mumkin Holda, bu zalda bir qancha sinflarni jamlagan holda yo'l transport hodisalarini oldini olishga bag'ishlangan targ'ibot tadbirlarini o'tkazish mumkin ushbu tadbirlar davomida qoidalarga asoslangan videolar hamda ko'rgazmali materiallardan foydalanish maqsadga muvofiq bo'ladi biza farzandlarimizni shu xonadonigacha olib borsak shu yo'l harakati qoidalari o'shada natijaga erishgan bo'lamiz ko'rib turganingizdek maktabga kirish joyida avtomobil yo'lida barcha belgi va jihozlar o'rnatilgan sun'iy notekisliklar ham tegishli joylarda o'rnatilib bolalarning xavfsiz harakatlanishlarini ta'minlash choralari ko'rilgan yoshlikda olingan bilim toshga o'yilgan naqsh kabidir maktabga kirish joyida peshtoqda o'rnatilgan ushbu belgilarni ko'riboq ushbu maktab yo'l harakati qoidalariga ixtisoslashtirilganligini bilish mumkin maktab hovlisiga kirganda birinchi navbatda davlat avtomobil nazorati xodimlari oldingi vaqtlarda foydalangan avtomobil hamda mototsiklga ko'zingiz tushadi maktabga kirish yo'lagidagi chap hamda o'ng tomonda o'rnatilgan qoidalar bo'yicha stendlar nafaqat bolalar balki bolalarni olib ketish uchun kelgan ota onalar uchun ham juda ham foydalidir haydovchilikka qiziquvchi o'quvchilar uchun mazkur xonada keng imkoniyatlar mavjud o'quvchilar davlatimizdagi transport vositalariga o'rnatiladigan davlat raqam belgilarini hamda chet mamlakatlardagi transport vositalariga o'rnatiladigan davlat raqam belgilari bilan tanishib shuningdek amaliyotda haydovchilik guvohnomasini olish uchun o'tiladigan test sinovlarini ishlab yechib tayyorlanib borishlari mumkin barchaga ma'lum haydovchilik guvohnomasi olish vaqtida nazariy imtihonlardan tashqari amaliy imtihonlar ham bo'ladi shuni hisobga olgan holda mazkur xonada amaliy imtihonlarni bajaruvchi transport vositasining boshqarishni o'rgatuvchi moslama o'rnatilgan bo'lib o'quvchilar ushbu moslama orqali amaliy imtihonlarga tayyorgarlik ko'rishlari mumkin bu imkoniyatlar o'quvchi yoshlarga yo'l harakat qoidalari haydovchi va piyodalarning majburiyatlari xavfsizlik shartlarini interfaol usulda o'rganishga zamin yaratdi bolalar hozirgi vaqtda haydovchilik huquqiga ega bo'lmaganligi sababli piyoda sifatida yo'llarda harakat ishtirokchisiga aylanishadi shu sababli tartibga soluvchining qanday ishoralarda yo'llarda qay tartibda harakatlanishi bo'yicha ushbu avtomaydoncha orqali ma'lumotlarga ega bo'lishadi ko'rib <laughs> turganingizdek maktabning har bir chetini har bir burchagini belgi hamda chiziqlar bilan jihozlash ishlari amalga oshirilgan ushbu joyda taqiqlovchi 3.14 cheklangan kenglik yo'l belgisi hamda yo'l chizig'idan foydalanilgan maqsad o'quvchi belgini hamda chiziqni ko'rganida avtomobil yo'lida harakatlanayotgan vaqtda ushbu belgi hamda chiziqlarni eslab ma'no va maqsadlarini tushunib harakatlanishlari ko'zlangan mazkur xonaga maktab o'quvchilari sinf sinf bo'lib kirishadi va o'qituvchilar yoki davlat yo'l harakati xavfsizlik xizmatining belgilangan taqsimot asosida tashrif buyurgan inspektorlari tomonidan darslar o'tiladi o'quv maskaniga biriktirilgan yo'l harakati xavfsizligi xizmati inspektorlari o'quvchilarga yo'l harakati qoidalarini batafsil o'rgatadilar xususan hozirgi kunga qadar respublika bo'yicha ikki yuz sakson beshta umumta'lim maktablarida yo'l harakati qoidalarini o'qitish bo'yicha sinfxonalar va oltmish bitta yo'l harakati xavfsizligi avtomaydonchalari tashkil etilgan bu boradagi tadbirlar barcha hududlarda da davom etayapti mana e'tiboringizni qaratdingiz butun boshli maktab demak kim u yerda o'quvchilar uchun yaratilgan sharoit eng asosiysi yo'l harakat xavfsizligini ta'minlashga daxldor bugun barchamiz yo'llarda <laughs> kuzatayotgan voqelik kattalar o'rnak bo'lib kichiklarni buzonlik sari yetaklashmoqda hattoki katta katta chorrahalarda o'tish mumkin bo'lmagan ya'niki piyoda uchun ruxsat berilmagan joylarda ham aynan yoshi katta ulug' hattoki ellik besh oltmish yoshdagi onaxonlar otaxonlar biz kabi tengdoshlarimiz ham o'g'il qizlarni nevaralarini yetaklab yugurgilab o'tishni odat qilib olishgan eng asosiysi e'tibor qarating ikki metr masofada yer osti o'tish yo'li mavjud lekin u yerdan o'tmaydi mana bu kabi vaziyatlarni ham menimcha kelajak umidlariga izchil tushuntirib borish bugunning davr talabi shunday emasmi yoshlarimiz kattalarga hech bo'lmasa agar kattalarda o'sha yo'l harakati qoidalari bo'yicha bilim ko'nikmalari yetishmaydigan bo'lsa maktablarda o'sha bolalarimiz yo'l harakati qoidasini o'rgandimi ota onalariga yoki kattalarga shu narsani o'rgatsin hozir yo'llarimiz avtomobillarda sodir bo'layotgan yo'l transport hodisalari shu piyodalar tomonidan yo'l harakati qoidalariga amal qilmasliklar natijasi sodir bo'ladigan bo'lsa buni oldini olish juda judayam to'g'ri aytdingiz hozir misol uchun yo'lda agar bir bola yoki ota ona bolasini yetalab yo'ldan kesib o'tyaptimi ertaga bola katta bo'lganda xuddi shu narsani qo'llaydi yoki o'zi yolg'iz ko'chaga chiqqan vaqtida ota onasi belgilanmagan joydan yo'lni kesib o'tgan bo'lsa bola ham xuddi shu narsani takrorlaydi barcha harakat ishtirokchilardan barcha piyodalar ota onalardan o'sha farzandlarini olib o'tayotganda yoki o'zlari harakatlangan vaqtida o'sha belgilangan tartib qoidalarga amal qilib harakatlanishlarini so'rab qolaman rahmat kattakon navbatdagi spikerimiz ham aynan transport bilan bog'liq u ham bo'ladigan bo'lsa transport va turizm obyektlarida xavfsizlikni ta'minlash departamenti vakili bugungi kunda yangi tashkil etilgan departament aslida chunki bizda turizm obyektlarini xavfsizligini ta'minlash tushunchasi yaqinda kirib keldi va o'z navbatida izchillik bilan amaliyotga joriy etib borilyapti tizimdagi yangiliklar va eng asosiysi transport va turizm obyektlari muhofazasi nuqtai nazaridan ya'ni xavfsizligini ta'minlash nuqtai nazaridan qilinayotgan ishlar nimlarda namoyon bo'lmoqda bugungi kunda barchamizni xabarimiz bor iqtisodiy potensialimizni oshirishga xizmat qilishi uchun transport yordami juda yam beqiyos xususan temir yo'l hamda avio qatnov orqali bu tovar moddiy boyliklarini ayirib boshlash bo'ladimi yo'lovchi sayyohlar kirib kelishi bo'ladimi yoki boshqa davlatlarga chiqib ketish bo'ladimi bu borada transport obyektlarida ushbu fuqarolarimizni xavfsizligini ta'minlashga alohida e'tibor qaratilishini talab etadi shu sababli ichki ishlar organlarini xalqchil tuzilmaga aylantirish tizimda islohotlarni davom ettirish borasida transport va turizm obyektlarida ham xavfsizligni ta'minlashga qodir xodimlarni ko'paytirish ularni alohida o'rnini al belgilash ularni ko'paytirish hamda alohida vazifalarni belgilash borasida katta qadam qo'yildi desak noto'g'ri bo'lmaydi so'nggi besh yil davomida ichki ishlar organlarida xususan transportni xavfsizligini ta'minlash xizmati faoliyatini samaradorligini oshirish borasida to'rtta prezident qarori bitta vazirlar mahkamasining qarori bitta idoralararo hujjat qabul qilingan xususan ichki ishlar organlari tizimida amalga oshirilayotgan tub islohotlarni izchil davomi sifatida transport obyektlarida jamoat xavfsizligini samarali ta'minlashning sifat jihatdan yangi bosqichga ko'tarish bo'yicha qaror qabul qilindi bu qarorga muvofiq toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi metropoliten ichki ishlar boshqarmasi hamda toshkent viloyati ichki ishlar boshqarmasi transportda jamoat xavfsizligini ta'minlash bo'limilari negizida transportda xavfsizligini ta'minlash bosh boshqarmasi tashkil etildi bevosita vazirlikni qoshida bundan tashqari e, bu transport obyektlarida sodir etilayotgan huquqbuzarliklar jinoyatlarni markazlashtirilgan tarzda hisobotni yuritish ularni qayd etish bo'yicha qaror qabul qilinib butun respublikamizda faoliyat yuritayotgan transport obyektlarni e, muhofazasini amalga oshirayotgan boshqarma hamda bo'limlari markazlashgan tarzda hisobotlarni transportni xavfsizligini ta'minlash bosh boshqarmasiga berilishi yo'lga qo'yildi bundan tashqari toshkent shahri hududida joylashgan temir yo'l vokzallari aeroportlaro maydonida va atrof hududlarida yo'l harakati xavfsizligi qoidalari buzilishini oldini olish joylarda xavfsizligini ta'minlash uchun alohida bosh boshqarma tarkibida yo'l harakati xavfsizligi bo'linmasi tashkil etildi bular bevosita vokzallarimiz hamda aeroportlarimiz oldi atrofida to'planayotgan transport vositalari tirbandlik hosil bo'lmasligi uchun belgilanmagan joylarga transport vositasi to'siq bo'lib to'xtab qolmasligi uchun hamda sayyohlarimizga yo'lovchilarimizga qulaylik yaratish uchun demak harakat xavfsizligini hududiy harakat xavfsizliki xodimlari bilan hamkorlikda ta'minlash borilmoqda bundan tashqari asosiy yana bir masalaga e'tibor qaratildi ya'ni mazkur qirq ikki yigirma to'qqizinchi sonli qaror asosida vazirlar mahkamasining ikki ming o'n to'qqizinchi yil o'n yettinchi dekabrda o'ninchi sonli qarori qabul qilindi bu qarorga asosan bosh boshqarma tuzilmasida transport obyektlari va ularga tutash hududlarda jamoat xavfsizligini ta'minlashning markazlashgan muvofiqlashtirilgan boshqaruvini amalga oshirish uchun situatsion tahliliy markaz barpo etildi <laughs> bu markazning asosiy vazifasi demak butun transport hamda turizm obyektlarida jamoat xavfsizligini avvalambor ta'minlash uchun u yerga o'rnatilgan video kuzatuv kameralari yoki o'rnatilmasdan qolgan joylarga o'rnatib ularni hammasini integratsiya qilib kunu tun sutka davomida onlayn uh, tartibida kuzatuv olib borish uh, asosiy uh, yuklar kirib chiqishi uh, respublikamizda yuk vagonlarni kirib chiqishi to'xtab ortiqcha bekordan to'xtab qolmasligi asossiz to'xtab qolmasligi qa yoki qandaydir texnik nosozlik yuzaga kelib ekstrenniy to'xtab qolishini vaqtida bilib unga mm -hmm. chora ko'rish yoki har qanday talon toroj hamda jinoyatlarni oldini olish har uh, xil tabiiy texnogen holatlarda ham ularni monitoring qilib ularni o'z vaqtida texnik tomondan yordamini o'z vaqtida amalga oshirish uchun onlayn tartibda kuzatuv amalga oshirish belgilangan markaz tomonidan mamlakatimizga kelgan sayyoh keling nafaqat kelgan deylik ichki turizm nuqtai nazaridan yondashadigan bo'lsak barcha fuqaroni xavfsizligini ta'minlash demakdir aslida bundan tashqari tovar moddiy boyliklarni tashuv chog'ida har qanday ziyon ko'rsatmay o'sha bir manzildan ikkinchi belgilangan manzilga yetkazib olib borish ham aynan kunning dolzarb ahamiyat kasb etuvchi masalasi lekin qarang so'nggi paytlarda mamlakatimiz jahonga darvozalarni ochdi xorijiy nufuzli tashkilotning vakillari delegatsiyalari sayyohlari yurtimizga kelyapti albatta uni tarixiy qadamjonlarimizga olib boriladi tez yurar poyezdlar bor uning uchun qilingan yoki samolyotlari bor lekin shu tez yurar poyezdlarni yo'llariga narsalar qo'yib qo'yish ketayotgan paytda tosh otish yoki oddiy harakatlanayotgan temir yo'l vagonlariga ham shikast yetkazish hamon uchrab turibdi va menimcha bunga qarshi kurash bir muddat bo'lsa ham to'xtagani yo'q to'g'rimi albatta to'g'ri aytib o'tdingiz bugungi kunda davlatimiz hukumatimiz fuqarolarimizga qulaylik yaratish maqsadida tez yurar poyezdlarimizni yo'lga qo'yib uzog'imizni yaqin qiladigan sharoitlar qilib berishga qaramasdan afsuski ayrim fuqarolarimiz qatlami orasida siz aytgandek huquqbuzarlik sodir etishga moyillar ham uchrab turadi aynan yod jism qo'yish yoki tosh uloqtirish buni natijasida uh, qimmatbaho uh, poyezdlarimizga shikast yetkazilyapti ularni tarbiyalash bularni o'z vaqtida aniqlash ularga nisbatan tegishli uh, huquqiy qonuniy choralar ko'rish borasida uh, transport xavfsizligini ta'minlash bosh boshqarmasi hamda tarkibiy bo'linmalarida xodimlar kunu tun xizmat olib boradi uh -huh. bu borada profilaktika xizmati jinoyat qidiruv xizmati hamda bevosita shu joylardagi transportda ta, xavfsizligi ta'minlash boshqarma hamda bo'linmalarida jamoat tartibini saqlash yo'nalishidagi işte xodimlar ham kunu kun xizmat olib boradi ularni profilaktika qilish borasida barcha temir yo'l obyektlariga tutash bo'lgan hududlarda aholi yashash punktlarida yashovchi voyaga yetmaganlar bu hodisalarda asosan voyaga yetmaganlar sodir qilish albatta hisobga olgan holda ular o'rtasida profilaktik chora tadbirlar uzluksiz ravishda olib boriladi bir haftada bir kun alohida profilaktik kuni deb belgilanib shaxsiy tarkibni aksariyat qismi aynan shu profilaktikaga yo'naltiriladi tushunarli targ'ibot yaxshi lekin ikkinchi yo'nalish ham bor aynan temir yo'lni kesish o'tish mumkin bo'lmagan yerlarda o'tish oqibatida yoki shu poda haydab o'tish oqibatida yoki transport vositasi orqali kesib o'tish oqibatida juda ko'p hodisalar yuz bergan va ular ba'zilari ayanchli qismatga ega bo'lgan ya'niki ayanch bilan yakun topgan hojiyali bu kabi vaziyatlarni oldini olishda departamentning ahamiyati o'rni nimalarda seziladi infratuzilmani xavfsizligini ta'minlash chetdan kirib kelayotgan va chiqib ketayotgan tovar moddiy boyliklarni asrash ularni manziliga bekamu kuz yetkazib borish borasida soha vakillari tomonidan bir qator ishlar amalga oshirilmoqda temir yo'llik belgilanmagan joydan kesib o'tish oqibatida yo'lovchilar bilan turli xil ko'ngilsiz voqealar mana hodisalar bo'lib o'tmoqda endi bu hodisalarni tahlilini qilib ko'radigan bo'lsak asosan mast holatda temir yo'lni kesib o'tish quloqqa mana nauушnик taqib olib o'tish musiqae musiqa eshitib telefonda nimalarnidir eshitib o'tishyapti mana fuqarolar befarq bo'lib qolyapti shu orqasidan poyezd kelganini oldidan kelayotgan poyezdni ko'rmay qolishadi har xil shunday eng ko'p tahlil shu mast holatda va quloqchin bilan holatlar sodir bo'lmoqda bu endi bularni oldini olish maqsadida boshqarma negizida situatsion markaz tashkil qilingan ushbu situatsion markazimizda hozir mingdan ortiq kameralar ulangan ushbu kameralar orqali shu asosan afrosiyob yo'lini kuzatamiz va tez yurar poyezdlarimizni yo'lini kuzatamiz va boshqa yuk poyezdlarimiz o'tadigan yo'l qismini ko'rib kuzatib boramiz ushbu situatsion markaz bizaga nima berdi mana oxirgi uh, uh, yillarda bizda juda ham haqiqatda baxtsiz hodisalar yuk o'g'irliklari ko'payib ketdi temir yo'lda va o'sha jinoyat kub, va huquqbuzarlik holatlari ko'p ko'plab aniqlanishni boshladi ushbu situatsion markaz mana tashkil topgandan beri bizda keskin o'zgarishlar yuz berdi jinoyat va huquqbuzarliklar kamayishiga erishdik baxtsiz hodisalarni oldi olinishiga erishdik va qo'riqlanadigan va qo'riqlanmaydigan perezlarimizda yo'l kesishmalarimizda nazoratni kuchaytirdik ushbu situatsion markaz orqali biza hozirjuda ko'plab yutuqlarga erishyapmiz desam xato bo'lmaydi Bugun kunda aynan temir yo'l bilan bog'liq masalalarda oydinlik kiritganingiz to'g'ri lekin mana qarang vokzallarimiz atrofida avtomobillar uchun maxsus to'xtab ıı, yuk tushirish yokikyin yo'lovchi tushirishga qilingan sharoitlar bundan keyin takomillashib boradimi xususan nafaqat poytaxt toshkent shahrida balki viloyat markazlarida yirik shaharlarda ham shunga ahamiyat beriladimi taksilarimiz uchun alohida yo'laklar qildik mana markaziy vokzalda janubiy vokzalda alohida yo'laklar qilingan bular demak faqat bizada hozir kelib chiqayotgan joy muammosidan kelib chiqadigan bo'lsak faqatgina taksilar uchun qildik qolgan hozirgi keyingi bosqichlarda biza albatta qolgan fuqarolarimiz uchun uchunmijozlarimiz avtomobillar kutvccnkutuvchilar uchun kutib oluvchilar uchun albatta kutib oluvchi va kuzatuvchilar uchun tashkil qilish rejasi yo'lga qo'yilgan rahmat xayrli aka yuqorida siz aytganingizga qo'shimcha ravishda aytmoqchiman poytaxtga avvallari samolyot qo'ngandan so'ng kelgan yo mehmon yo o'zimizni shu hamyurtimiz eng katta bir masalaga duch kelardi u ham bo'ladigan bo'lsa avvalambor transport uchun mo'ljallanmagan hudud va taksilarni pala bu ancha yo'l bosib chiqish kerak edida bugungi kunda aynan xalqaro ahamiyatga ega bo'lgan aeroportlar va ularni hududlari xavfsizligini ta'minlash va turistlarni har tomonlama bekamuko'rst manzilga yetib borguncha kuzatish nuqtai nazaridan qilingan ishlar qanday ежедневно через международный аэропорт в сутки осуществляется около пятидесяти шестиесяти рейсов прилета и вылета около четыреспч пять тысяч пассажиров прилетают и улетают за сутки по прилету ежедневно то есть иностранные граждане также наши пассажиры, в основном иностранные граждане, могут обеспечено все максимум для туристов, все возможности, то есть туристические пассажиры сразу в здание прилета международного аэропорта могут обратиться с вопросами по линии гостиницы, заказать такси, также приобрести сим-карту с интернетом, все условия обеспечены и дальше они сопровождаются в гостиницу или их забирают в туристические автобусы и отвозят в гостиницу. Последнее время бытового скандализма на борту. И То бывает есть, такое. Да, про, про, сотрудники профилактики, также сотрудники оперативных служб ежедневно проводят совещания с личным составом сотрудников аэропорта и также кто обеспечивает это, чтобы как правильно себя вести в таких ситуациях. Также хочу отметить то, что э, в этом месяце открыли новый зал вылета. Это увеличивает поток пассажиров около на 1000-1200 человек в сутки. Постоянно новые требования, и это Расширяется значит каждый днем мы работаем да. ногу со временем. Ногу да? со временем идем. Также еще хочу отметить то, что вот сейчас строится, подключается, модернизируется ситуационный центр, то есть также будет аэропорт тоже к этому подключен, uh -huh. и всем сотрудникам и и так далее будет намного легче. Когда вот у туристов возникают какие-то вопросы, то есть потерял кошелек, оставил сумку или лобтоп топ на вылете. То есть это будет быстрее, проще найти.

assalomu alaykum efirda taraqqiyot forumasi ko'rsatuvining ikkinchi <indf> qismi start olgan navbatdagi soatda ham biz ichki ishlar vazirligi tizimida amalga oshirilgan islohotlar izchiligiga nazar tashlaymiz qaysi jabhaga e'tibor qaratmang barchasini asl zamirida huquqbuzarlik degan so'z yotadi va mana shu illatga qarshi kurashish uni profilaktika oldini olish nuqtai nazaridan bugungi kunda amalga oshirilayotgan islohotlar nimalarda namoyon bo'lmoqda hozirgi vaqtda profilaktika inspektorlarini o'sha yuritilayotgan ma'muriy hujjatlari bor o'sha ma'muriy hujjatlarni elektron tartibda sudlarga yuborish masalasi hmm. va onlayn tartibda sudlarda ko'rib chiqish masalalari ham belgilab berilgan edi mana birinchi sentyabrdan boshlab shu tizim joriy etildi bu ham o'z navbatida shu xalqimizni o'sha ortiqcha ovoragarchilikka shu sudma sud boshqa idoralardan yurishlar ovoragarchilikka o'sha tayanch punktlarga tizim o'rnatib berilgan dasturiy ta'minot demak o'sha onlayn tizim orqali profilaktika inspektori fuqaroni olib keladi onlayn tizimd orqali sudda masalasi ko'rilib bu o'z navbatida yengilliklar yaratib berilib hozirgi vaqtda shu amaliyot joylarda e, tashkillashtirib kelinmoqda bular undan tashqari profilaktika inspektorlar uchun har oyda joylarda e, hokimlar uchrashuvlari tashkil etilgan ya'ni profilaktika inspektorlarda ham masalan ish işte, yuzasidagi muammo oilasidagi muammo yo boshqa masalalar bo'lsa ham demak hozirgi vaqtda hokimlar uchrashib ularni masalalariga ham yordam berib kelinmoqda bu esa o'z navbatida o'sha profilaktika inspektori <laughs> ertaga mahallada bemalol shu ishlarni tashkillashtirib sababi hozirgi vaqtda shu profilaktika inspektori mahalla hududida bevosita ham yashashi ham unga imtiyozli <laughs> kredit asosida mashina berilganligi hamma sharoit qilib berildi faqat joylarda shu to'g'ri ish tashkillashtirib ishlarni olib borsa xalqqa murojaatlarni o'z vaqtida hal qilish masalalarini hal qilsa bo'ldi har bir xodim Uh, haqiqatdan shu malakasini oshirish masalasi bo'lsda kasbiy ko'nikma o'zi hosil qilish maqsadida uh, ham har shanba kuni uh, o'quv seminarlari tashkillashtiriladi va uh, shahar inspektori qishloq inspektori modellari bor hmm. ya'ni o'sha har bir hududga o'ziga xos uh, masalalari bo'yicha bu ham o'qishlar tashkillashtirilib joylarda o'sha o'zini xususiyatiga qarab qanaqa ish tashkillashtirish kerak shahar hududida qishloq hududida qanaqa ishlarni tashkillashtirish kerak borasida bu, bu yo'nalishda ham ishlar tashkillashtirilib kelinmoqda va jinoyatchilikni jilovlash borasida ko'proq ijtimoiy profilaktika tizimi kiritilgan profilaktika sohasida agar ruxsat bersangiz mutaxassisimiz bor shu yo'naltirib qisqacha shu masalaga to'xtalib o'tish e, ya'ni yangi yo'nalish bo'yicha albatta marhamat ichki ishlar vazirligi tizimida sektorlar faoliyatini muvofiqlashtirish bo'limi tashkil qilindi uh -huh. bu sektorlar faoliyatini muvofiqlashtirish bo'limi shu joylardagi e, kam ta'minlangan yakka yolg'iz nogironlar hamda bevosita e, ijtimoiy profilaktikani yuritish bo'yicha mas'ul bo'lib hisoblanadi huquqbuzarlik sodir <laughs> etishga <laughs> moyil bo'lgan kam ta'minlanganga bevosita uni muammosini aniqlash hamda bevosita hal qilish bo'yicha sektor rahbarlari bilan hamkorlikda amalga oshiradi bizni respublikamizda yuritilayotgan temir daftar yoshlar daftari yoki ayollar daftariga kiritish chorasini ko'rib bevosita muammosini hal qilish bilan ham shug'ullanib keladi eng asosiysi bugungi kunda huquqbuzarlik nafaqat katta yoshlilar orasida balkim voyaga yetmaganlar orasida ham uchrab turganligi ayanchli hol bu yo'nalishda ya'ni dast avval hayotga ki endi kirib kelayotgan umid gulshanlari bilan ishlash uslubiyotida nima o'zgarishlar yuz berdi ichki ishlar organlarida yangi lavozim kiritildi ya'ni voyaga yetmagan masalalari bo'yicha inspektor psixologlar lavozimi tasdiqlanib bevosita demak xizmat o'tash joyi umumta'lim maktablarda belgilab berildi ana shu qaror talabi asosida joylarda bizada respublika miqyosida mavjud o'quv ta'lim muassasalariga o'sha inspektor psixolog shtatlari kiritildi joriy yili oltinchi sentyabrdan o'qish boshlangan bo'lsa joylarda shu inspektor psixologlarimiz shu qarovsiz nazoratsiz qolgan tarbiyasi og'ir boya ta'kidlagandey shu jinoyat ehtimoli qilishi mumkin shu deviyant huquq atvori deymiz shunaqa toifadagi bizani voyaga yetmaganlarni aniqlab shular bilan demak to'g'ri yo'lga qo'yish mexanizmi hammasi belgilab berildi mazkur qaror ijrosi doirasida mamlakatimizda bola huquqlari qonun manfaatlari va erkinliklarni ta'minlash maqsadida bir qator ishlar olib borilmoqda buning natijasida o'sha ichki ishlar organlarida jami bir ming bir yuzta voyaga yetmaganlar masalasi bo'yicha inspektor psixolog shtatlari mm -hmm. joriy etildi shuningdek ikki ming yigirma ikkinchi yilda qo'shimcha to'qqiz yuzta shtat e, berish orqali inspektor psixologlarimiz ikki mingtaga yetkazish belgilangan mm -hmm. mazkur inspektor psixologlarimiz tomonidan respublikada mavjud o'n ta maktablarda 24 mingdan ortiq tarbiyasi og'ir voyaga yetmaganlar aniqlanib ular bilan profilaktika ishlar yakka tartibda profilaktik ishlar olib borilmoqda shu olib borilgan profilaktika ishlar natijasida 5 mingdan ortiq voyaga yetmaganlar xulqi to'g'ri yo'lga qaytarilganlik munosabati bilan inspektor psixolog tomonidan shu ro'yxatdan chiqarildi hamda ularning o'sha ro'yxatda turgan maktab o'quvchilarining uylariga borib o'rganib ota onalar bilan birga tushuntirish ishlari olib borilmoqda voyaga yetmaganlarni ta'lim tarbiya berishda o'z majburiyatlarini bajarmagan bir ming besh yuz o'ttiz olti nafar ota ona yoki ota ona o'rnini bosuvchi shaxslarga nisbatan o'zbekiston respublikasining ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining qirq yettinchi moddasiga asosan hujjatlar rasmiylashtirilib ko'rib chiqish uchun mahalliy hokimliklar huzuridagi komissiyalarga yuborildi hamda ularnin shu ma'muriy javobgarlika tortish masalalari ko'rib chiqildi bundan tashqari hozir mana ichki ishlar vazirining ikki ming yigirma birinchi yil o'n ikkinchi avgustdagi bir yuz yetmish birinchi sonli farmoyishiga asosan joylardagi inspektor psixologlarni shu malaka oshirish institutini olmaliq shahri o'quv bazasida bilim saviyasini oshirish maqsadida bir yuz sakson nafar inspektor psixologlarimiz o'qitilmoqda va ularning shu bilim saviyasi oshirib kelinmoqda eng katta bu yerdagi ahamiyat kasb etadigan narsa yoshlarimiz <laughs> aynan yangi tizim orqali ular <laughs> bilan suhbat o'tkazayotgan xodimlar faoliyatidan qoniqyaptimi yoki hadik bormi hali ham yo'q o'sha inspektor psixologlarimiz o'sha şey yoshlarimizni ular bilan suhbatlashib ular bilan do'st bo'lib ular ularni muammolarini o'rganib oilalariga kirib oila bilan o'rganib ota ona bilan tushuntirishlar olib borish natijasida ko'p yoshlarimiz huquqbuzarlik sodir etishdan sog'lom turmushga qaytarilmoqda hmm. tiyilyapti desak to'g'ri bo'ladi to'g'rimi evet. chunki ularga ham hayot darsini to'g'ri o'tib bera -to -be olish kerak namunalar bilan misollar bilan ularni qanday kelajak kutayotganligini ko'rsatib bera olishimiz kerak bir tomondan ota bo'lishga to'g'ri keladi bir tomondan ona bo'lishga to'g'ri keladi qaysidir yerda balkim tengdoshdek ham gaplashish o'rinli bo'lar ikki ming yigirma birinchi yil uchinchi avgustda o'zbekiston respublikasi vazirlar mahkamasining voyaga yetmaganlarga ijtimoiy huquqiy yordam ko'rsatishni yanada takomillashtirish chora tadbirlari to'g'risidagi to'rt yuz to'qsoninchi sonli qaror qabul qilindi mazkur qarorga asosan barcha respublikamizda o'n to'rtta voyaga yetmaganlar ijtimoiy huquqiy yordam ko'rsatish markazlari joriy etilib ularning umumiy sig'imi 434 nafar voyaga yetmaganlarga mo'ljallangan rahmat katta kattakon umid aka bularning barchasi baribir xohlaymizmi yo'qmi kadrlar qo'nimliligiga bog'liq va ularni kasbiy salohiyatda har tomonlama muvaffaqiyatli holat yuritishlariga ham chambarchas bog'liqdir shunday emasmi mana hozir islohotlarimiz natijasida bo'layotgan o'zgarishlar natijasida ichki ishlar organlari tizimi tubdan takomillashtiriladi. lekin bizda ikkinchi masala ham turyapti hozir mazkur o'zgarishlardan keyin ushbu lavozimlarda ushbu tizimda ishlaydigan munosib kadrlar mavjudmi bu masalada hozir biz nima ish qilishimiz kerak o'zi nimalar belgilandi degan masalalar kelib chiqadi albatta bu narsalar ham prezident qarordan chetda qolib ketgani yo'q aynan o'sha 15 aprel kuni joriy yilning So, o'n beshinchi aprel kuni ellik yetmish oltinchi sonli qaror bilan o'tgan tizimga asosan ichki ishlar organlarida endilikda ishlayotgan xodimlarimiz har bittasi malakasini oshirish orqali ular mazkur kasblarga tayyorlanadi qaytadan tayyorlanadi va joriy yilda mana o'ttiz besh ming nafardan ortiq bo ishki ishlr organlari xodimlari malakasini oshirish qayta tayyorlash va boshlang'ich tayyorgarlik kurslarida o'qitildi va bundan tashqari mana man yuqorida ham aytib o'tdim endilikda ichki ishlar organlarida har qanday darajadagi rahbarlar o'sha lavozimga oldindan o'qitilmagungacha lavozimga tayinlana olmaydi va bundan tashqari mana ichki ishlar vazirligi akademiyasida boshqaruv magistraturasi fakultet joriy etildi bunga asosan endilikda ichki ishlar organlaridagi mana e, respublikamizdagi ikki yuz beshta tuman va shahar iibi boshlig'i lavozimlariga e, viloyat ichki ishlar boshqarmalaridagi boshqarma boshlig'i lavozimlariga faqat ikkinchi darajadagi magistraturani tamomlagan xodimlarimiz lavozimga tayinlanadi keyingi yil birinchi sentyabrdan boshlab mazkur lavozimlar faqat mazkur magistraturani ikkinchi darajasini bitirganlar viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i ichki ishlar vazirligi departament bosh boshqarma boshlig'i va və vazir o'rinbosarlari esa birinchi darajadagi magistraturani tamomlaganlaridan keyingina mazkur lavozimlarga tayinlanish tizimi joriy etildi endi bu hmm. magistraturada bizar nimani o'rgatamiz birinchidan mazkur magistraturalarda dars beradigan xodimlar professor o'qituvchilar bu ichki ishlar vazirligini soha xizmat rahbarlari viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshliqlari ichki ishlar vazirining o'rinbosarlari shu bilan birgalikda o'sha o'zini yo'nalishidan kelib chiqqan holatda xorijiy mutaxassislar jalb etilgan holatda o'quv mashg'ulotlari tashkil etiladi bundan tashqari mana aynan birinchi darajadagi magistratura va ikkinchi darajadagi magistraturadagi ish o'rganish amaliyotlari ularni bevosita kelajakda egallashi mumkin bo'lgan lavozimlarda tashkil qilinadi va birinchi darajadagi magistraturaga ega bo'lgan magistraturada tahsil oladigan xodimlarimiz ish o'rganish amaliyoti xorijiy davlatlarda tashkil etilishi hozir rejalashtirilyapti va bu orqali biza o'sha davlatlardagi o'zini sohasi yo'nalishi bo'yicha ilg'or xorijiy tajribalarni o'rganish va uni o'sha innovatsiyalarni sohaga tadbiq etishga erishishni rejalashtiryapmiz malaka oshirish o'quv yig'inlarida biza ming nafarga yaqin xodimlarimizni maxsus invon olish uchun o'qitishni tashkil qildik endi hozirgi xodimlarimizni o'qishga nisbatan o'zini kasbiy bilimlarini ma'naviy qiyofasini o'zgartirishga bo'lgan manfaatdorligi o'sha mas'uliyati tubdan o'zgaryapti hozirgi paytda to'g'ri aytdingiz umid aka biz hozir yuqori pog'onadagi rahbar kadrlar to'g'risida gaplashdik lekin aslida ichki ishlar vazirligini umuman tizim tashkilotlariga kadrlar yetkazib berish ham muhim ahamiyat kasb etadi albatta albatta bu borada menimcha ichki ishlar vazirligi akademiyasi tomonidan yo'lga qo'yilgan yangiliklar islohotlar izchilligi fikrimizni yaqqol dalili bo'ladi ta joiz bo'ladigan bo'lsa bugun aynan ichki ishlar vazirligi tizimiga eng jonkuyar har tomonlama professional ko'nikmaga ega bo'lgan kadrlarni tayyorlab berishda akademiyani o'rni beqiyos bugun akademiya qay tamoyil asosida o'quvchilarni yoki tinglovchilarni tayyorlayapti barchamizga ma'lumki amalga oshirilayotgan islohotlar eng avvalo kadrlarga ularning salohiyatiga bog'liq shu maqsadda ichki ishlar vazirligi akademiyasi professor o'qituvchilari huquq tartibot sohasidagi xavfsizlik sohasidagi eng rivojlangan davlatlarni tajribasini o'rganib jumladan turkiya tajribasi janubiy koreya xitoy mdh davlatlaridan belarusiya kabi davlatlarning ilg'or tajribasini o'rganib biz o'quv jarayonini tubdan mutlaqo yangi tizimda tashkil etmoqdamiz bular mana shu tizimni tashkil etishda oltita ustuvor vazifani oldimizga belgilab olganmiz bular birinchi vazifa o'quv jarayonini tashkil etishda nazariya bilan amaliyotni uyg'unligi ikkinchi yo'nalish ilmiy tadqiqot ishlarini faqat ichki ishlar işte, organlarida bugungi kundagi eng dolzarb muammolarni yechimiga qaratish uh uchinchi yo'nalish bu tarbiya ma'naviy ishlarda kursantlarning vatanparvarlik tuyg'usini shakllantirishga va yuksaltirishga e'tibor qaratish uh -huh. keyingi yo'nalishimiz e, tinglovchi kursantlarning jismoniy va jangovar tayyorgarligi shu uh bilan birgalikda kadrlar tayyorlashda ish işte iş beruvchining buyurtmachilarning taklif va tavsiyalari asosida ta'limning mazmunini takomillashtirib borish va oltinchi ustuvor yo'nalish bu professor o'qituvchilar o'rtasida sog'lom raqobatni yuzaga keltirish umid aka demak fikrimizni yaqqol dalili sifatida bugungi kunda kadrlarni saralash ularni joy joyiga qo'yish bo'yicha eng quyi tizimdan boshlab biz maktab to'g'risida gapiryapmiz beshinchi sinfdan boshlab saralab oliaigan bo'lsa keyin ichki ishlar vazirligi akademiyasi keyin magistratura keyin kasbiy salohiyat va karyera o'sish va unvon berish barchasi yagona bir prinsip asosida ham bo'ladigan bo'lsa shaffof adolatli va eng salohiyatli kadrlarni joy joyiga qo'yish orqali amalga oshiriladi shundaymi ichki ishlar organlarida hozirgi paytda mana ichki ishlar vazirligi akademiyasiga qabul qilish ichki ishlar organlariga qabul qilish butunlay shaffof tizim bo'yicha amalga oshirilyapti xususan biza mana shu yildan boshlab joriy etdik ichki ishlar organlariga oldinlar juda ham ko'p fuqarolarimiz murojaat qilardi Masalan, tushunmovchiliklar bo'lardi nimalardan qaysi fandan savollar bo'ladi o'zi nima bo'lardi derdi hozir mana butun ichki ishlar organlariga kirish uchun ularga beriladigan savollar tushishi mumkin bo'lgan savollarni biz ichki ishlar vazirligini rasmiy veb saytiga joylashtirib qo'yganmiz marhamat nomzodlar oldindan mazkur savollarni olib agar o'sha biza qo'ygan savollarga tayyor bo'lib keladigan bo'lsa biza har qanday ichki ishlar organlarida ishlash istagini bildirgan fuqaroni xizmatga qabul qilishga tayyormiz va bu o'z navbatida korrupsiyagen har qanday holatni oldini oladi va turli mish mishlarga o'rin qoldirmaydi va shu kabi vaziyat aynan tergov departamentida ham to'g'ri yo'lga qo'yilgan menimcha bugungi kunda asosiy tergov departamentidagi qilinayotgan barcha islohotlar avvalo inson omili ya'ni insonlarga bo'lgan imkoniyatlarni yaratishga qaratilgan ishlar bo'lib hisoblanadi shaxs huquq erkinliklarini ta'minlashda bilamizki buyerda tergovchilarni surishtiruvchilarni bilim saviyasi muhim rol o'ynaydi tergovchilarni surishtiruvchilarni bilimlarini ularni malakasini oshirish borasida tergov departamenti tomonidan ichki ishlar vazirligini akademiyasida malakasini oshirib kelinmoqda tergov departamentida axborot texnologiyalari sohasida yoki terrorizm bilan bog'liq jinoyatlarni tergov qilish sohasida o'quv kurslari tashkil etilgan bu bo'yicha ham tergovc surishtiruvchilar o'qish tashkil etilib ularga sertifikatlar topshirib kelinmoqda shuningdek tergov departamenti bosh prokuratura bilan hamkorlikda virtual makonda firibgarlik psixotrop moddalar muomalasi bilan bog'liq jinoyatlarni tergov qilish bo'yicha zamonaviy metodikalar ishlab chiqilgan bu amaliyotga joriy etildi oliy sud bilan ham hamkorlikda firibgarlik o'g'irlik bo'yicha metodik qo'llanmalar ishlab chiqilib hozirda tergovchilar surishtiruvchilar tomonidan bu o'quv qo'llanmalaridan foydalanib kelinmoqda rahmat kattakon erod aka yuqorida biz birinchi qismda qulayliklar to'g'risida gapirdik ular nimalarda aks etadi albatta juda judayam to'g'ri ta'kidlab o'tdingiz islohotlar kim uchun nima uchun degan savol tug'iladi xalqimiz uchun insonlar uchun xizmat qilish kerak masalan to'xtalib o'tadigan bo'lsak shu ikki ming yigirmanchi yilda o'zbekiston respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga tegishli o'zgartirishlar kiritildi bunda ikki ming yil iyul oyidan boshlab jarimani agar 15 kun muddatda to'lansa 30% ga kamaytiriladi 100 ming so'm jarima belgilangan bo'lsa 15 kun muddatda agar to'lasa 70 ming so'm to'laydi bundan tashqari xabaringiz bor 2017 yilda transport vositalariga beriladigan yani, davlat raqam belgilarini birja orqali sotish yo'lga qo'yilgan edi o'sha davrda 65 juft davlat raqam belgilari birjaga qo'yilib sotiladigan bo'lsa o'tgan yili iyun oyidan boshlab uch yuzi yigirma yetti juft davlat raqam belgilari birja orqali sotilishi yo'lga qo'yildi bu fuqarolarga nima qulaylik yaratiladi degan savol berilishi mumkin fuqarolarga tanlash imkoniyatini yaratadi tanlash huquqi bor endi tanlash huquqi bor ya'ni oldinlari endi to'g'risini aytadigan bo'lsak xodimlarga borib iltimos degan narsa yo'q bo'ladi bevosita birja orqali xohlagan davlat raqam belgilari uch yuz yigirma yettita davlat raqam belgilaridan o'zlari yoqqanini tanlab olish imkoniyati bor kimo savdosi auksionki savdosi menga yoqsa men o'sha nomerni olaman kim yutib chiqsa o'sha oladi bu yerda inson omili butkul cheklanadi bundan tashqari mana xabarlaringiz bor transport vositalarini texnik ko'rikdan o'tkazish tartiblariga tegishli o'zgartirishlar kiritildi oldinlari faqat transport vositasi ro'yxatga olingan joyda transport vositasini texnik ko'rikdan o'tkazilar edi tartibga ko'ra eksterrl prinsipi joriy etildi transport vositasi ro'yxatga olingan joyda emas o'zbekistonning xohlagan hududida texnik ko'rikdan o'tkazishi mumkin yanada tanlov ixtiyoriyligi ixtiyoriy bundan tashqari transport vositalarini majburiy texnik ko'rikdan o'tkazishda cheklov bor edi ya'ni muddatlari to'g'risida birinchi sentyabrga qadar texnik ko'rikdan o'tkazilishi kerak edi bu muddat cho'zildi birinchi yanvardan 31. birinchi dekabrga qadar barcha xohlagan joyda transport vositalarini texnik ko'rikdan o'tkazish mumkin bu jismoniy shaxslarga tegishli bo'lgan transport vositalari to'g'risida gap ketyapti mm -hmm. bundan tashqari oldinlari yangi transport vositasini sotib olganda borib ro'yxatga olishdan oldin texnik ko'rikdan o'tkazilardi buni uchun to'lov to'lanardi bu yangi tartibga ko'ra yangi transport vositalari majburiy texnik ko'rikdan o'tkazilmaydi faqat o'sha hujjatlari tekshirilib davlat ro'yxatidan o'tkaziladi b yana bitta yangilik aksariyat haydovchilarimizda eski namunadagi haydovchilik guvohnomalari bor ha, xabarlaringiz bor ikki ming o'n yettinchi yildan yangi namunadagi haydovchilik guvohnomalari joriy etilgan haydovchilik guvohnomalarini ham oldingi tartibga ko'ra eski tartibga ko'ra shu fuqaro ro'yxatdan o'tgan joyda haydovchilik guvohnomalarini almashtirilardi yangi tartibga ko'ra ekter prinsipiga asosan haydovchilik guvohnomalarini o'zbekistonning xohlagan hududida almashtirish mumkin tan jarohati bilan bog'liq bo'lmagan yo'l transport hodisalarini rasmiylashtirishning yangi tartibi joriy etildi ya'ni oddiy til bilan aytganda yevro protokol deyiladi bunda judayam yaxshi qulayliklar fuqarolar uchun yaratiladi ya'ni sodir bo'lgan yo'l transport hodisasi o'lim bilan bog'liq tan jarohati bilan bog'liq bo'lmasa yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimisiz o'sha fuqarolar kelishgan holda hujjatlarni rasmiylashtirib sug'urta kompaniyalariga taqdim etadi bu yo'nalish bo'yicha bizlarda mutaxassisimiz bor qisqagina to'xtalib o'tsa ruxsat bersangiz rahmat katta aka marhamat joriy yili yigirma beshinchi sentyabr kuni qabul qilingan yetti yuz o'n birinchi sonli qonun va yigirma yettinchi sentyabr kuni qabul qilingan olti yuz to'qqizinchi sonli vazirlar mahkamasini qaroriga asosan tan jarohati bilan bog'liq bo'lmagan yo'l transport hosisalarini ichki ishlar xodimi ishtirokisiz rasmiylashtirish tartibi joriy etildi bunga ko'ra ikkita haydovchi yo'l transport hodisasi sodir etganda transport vositasidan boshqa mol mulk shikastlanmagan va tan jarohati holatlari bo'lmagan holatlarda i orada nizo bo'lmagan holatlarda ikkalasi o'zaro kelishgan holda hodisa joyini o'zida bitta alohida yo'l transport hosisasi to'g'risidagi xabarnomani to'ldirishadi va to'g'ridan to'g'ri mastlik holatini aniqlash tibbiyot muassasalariga murojaat qilib u yerdan sug'urtalovchiga murojaat qilishadi u yerdan to'g'ridn to'g'ri o'zlariga yetkazilgan moddiy zarar olish imkoniyati bor bu bilan nima yo'qolyapti haydovchilar <laughs> o'zaro kelishgan holatda hozirgi kunda yetkazilgan moddiy zararni undirish maqsadida tergovga qadar tekshiruv va sud jarayonlarida ishtirok etishi qoidabuzar tomonidan jarima to'lanishiga to'g'ri keladi a hozirda bu cheklovlar olib tashlandi ya'ni bu ovoragarchiliklar olib tashlanib to'g'ridan to'g'ri sug'urtalovchiga murojaat qilib o'n besh kun ichida o'ziga yetkazilgan moddiy zarar undirish tartibi joriy etildi rahmat kattakon yo'llarda bugungi kunda harakat xavfsizligini ta'minlash nuqtai nazaridan ko'lamli ishlar amalga oshirilyapti u to'g'ri chunki bugungi kunda yo'llarimizda juda ko'p yuklamalar bor ya'nikim transport kundan kunga ko'payib boryapti yo'l o'sha joy o'sha ammo lekin transport vositalari soni jihatdan ko'payib boryapti cheklovlar nuqtai nazaridan ko'plar e'tirozga ham olib kelishadida ellik qo'ysa bo'lardi yoki oltmish qo'ysa bo'ladi yetmish qo'ysa bo'lardi deb ba'zi bir paytda nima keragi bor bu belgilarni deb yoki radar moslamalari moslamalarin tezlikni o'lchovchi moslamalar to'g'risida ham aynan ko'pgina savollar kelib tushmoqda bu yo'nalishda ham menimcha ishlar mi albatta prezident administratsiyasi topshirig'iga asosan mana shu yo'l transport hodisalari bilan bog'liq yo'l bilan bog'liq yo'l infratuzilmasi bilan bog'liq muammo va bugungi kunga yuzaga kelayotgan masalalarni o'rganish bo'yicha alohida ishchi guruh tuzilgan ishchi guruhga o'zbekiston respublikasi prezidenti administratsiyasi vazirlar mahkamasi ichki ishlar vazirligi transport vazirligi va boshqa tegishli vazirliklarning mas'ul xodimlari biriktirilgan bu borada bevosita bugungi kunda ish olib borilyapti mana shu fuqarolarimizdan kelib tushayotgan takliflar mulohazalar hammasi to'laligicha o'rganib chiqilib bugungi kunga qadar o'sha o'rganib chiqilgan natijalar bo'yicha yo'l xarita tuzildi o'n to'rt banddan iborat yo'l xarita tuzildi o'sha yo'l xaritada siz aytgan masalalar ham o'z aksini topgan alohida ta'kidlashim lozimki xodimlar tunu kun rahbariyat tomonidan nazoratda har kunlik yo'riqmalarda asosan ularga xizmat intizomi va qonunchilikni buzmasliklari qolaversa buni targ'ib qilishlari talab etilmoqda yana shuni alohida ta'kidlash lozim rahbariyat tomonidan xodimlarga juda ham sharoitlar yaratib berilgan rahmat kattakon o'z navbatida yangi tashkil etilgan boshqarma turizm obyektlaridagi xavfsizlikni ta'minlash bu nima bilan shug'ullanadi vazirlar mahkamasini qaroriga asosan turistik oqimi yuqori bo'lgan to'rtta viloyatimizda buxoro samarqand xorazm va qashqadaryo viloyatida xavfsiz turizmni ta'minlash boshqarmalari tashkil qilindi bu boshqarmalarga tanlov asosida yuqori muomala madaniyatiga ega bo'lgan kasbiy jihatdan yetuk bir nechta xorijiy tillarda erkin so'zlasha oladigan xodimlar bilan jamlanish tashkil qilindi to'rtta viloyatda tashkil qilingan boshqarmalarimiz amaliyotda o'zini samarasini berganligi o'zini amalda oqlaganligi uchun ikki ming o'n to'qqizinchi yil oltinchi martdagi qirq ikki yigirma to'qqizinchi sonli qaroriga asosan qo'shimcha ravishda poytaxtimiz toshkent shahri toshkent viloyati hamda surxondaryo viloyatida ham xavfsiz turizmni ta'minlash boshqarmalari tashkil qilindi boshqarmalarda asosiy vazifalar turizm namoyish obyektlari va infratuzilmasi hududida jamoat tartibini saqlash jinoyatchilikka qarshi kurashish huquqbuzarliklarni barvaqt oldini olish turistlarning huquqlari erkinliklari va qonuniy manfaatlarini himoya qilish ularning murojaatlarni tezkor uh, va sifatli ko'rib chiqish uh, va amaliy yordam ko'rsatish uh, bundan tashqari xorijiy mamlakatlardan tashrif buyurgan delegatsiya vakillarini uh, kutib olish safari davomida xavfsizligini ta'minlash turizm namoyish obyektlari uh, hududida kriminogen vaziyatni chuqur tahlil qilish uh, orqali demak uh, turistlarga nisbatan sodir etilishi mumkin bo'lgan holatlarni sabablar va imkoniyatlarni oldindan aniqlash va wow, ularni bartaraf qilish chora tadbirlarini amalga oshirish belgilangan rahmat kattakon максим вот когда человек приезжает в узбекистан из дальних стран или же наши внутренние туристы бывает и случаес такие случаи когда под словом потеря багажа и как поступать Человек, который не знающий Узбекистан, и кому надо обращаться в таких случаях? Существует два факта в основном. Это обмен багажа и неприбытие багажа. Первое, это если в случае неприбытия багажа турист или пассажир обращается в отдел розыска багажа, устанавливается причина неприбытия, то есть по выне агента и так далее и тому подобное. И следующим рейсом багаж прибывает в республику Узбекистан. Буквально там. Полсуток вопрос решается. Бывают факты обмена багажа. То есть, если массовое прибытие рейсов, то есть 3-4 параллельно, рейс полный, 200-250 человек. И бывает то, что 50-60 багажей одинаковые. То есть, тоже. пассажир обращается также в данный отдел. Устанавливаются причины, устанавливается пассажир, кто взял другой багаж. И в некоторых даже моментах, то есть, пока турист еще не успеет приехать до гостиницы, пообедает, приедет до гостиницы, этот вопрос, уж данный вопрос решается. и багаж оперезжает туриста и ждет его уже в гостинице спасибо огромной yuqorida siz aytganingiz bizda aynan mana shu boshqarma negizida yangi salohiyatli kadrlarni joylashtiryapmiz dedilar til bilish salohiyat nufuz eng asosiysi ichki ishlar vazirligi tizimi xodimasi menimcha bugungi kunda ayollarga yangilik ya'nikim ko'p ayollar jazm qilavermaydi sizni tizimga kelishingiz va xizmat ko'rsatish ko'lami nimalar La policía turística es responsable de la vida de cada turista.

va ta'kidlab o'tishim lozimki xavfsiz turizmni ta'minlash boshqarmasi kompleks tizim hisoblanib tizimimizda demak tezkor bo'lim huquqbuzarliklar profilaktikasi jamoat tartibini saqlash guruhi mavjud bo'lib demak xorijdan hamda mahalliy turistlarni murojaatlari tez va samarali yechim topmoqda hozir siz menimcha to'rtta tilda gapiraman dedingiz ispan tilida gapirdingiz to'g'rimi ispan tilida gapirdim juda yam yaxshi tarkibdagi xodim xodimalar shu kabi uch to'rtta tilni bilishadimi albatta boshqarmamizda arab tili fransuz tili nemis tili ingliz tili va ispan tilida gapira oladigan xodimlarimiz mavjud meni diqqatimni tortgan narsa sizni ko'ksingizdagi maxsus belgi bo'lsa kerak bu turistik politsiya deb yozib qo'yibdi xodimlarimiz maxsus uh, belgi ya'ni turist uh, turist polis yozuvi tushirilgan uh, belgini taqib yurishadi uh, demak chet eldan kelgan sayyohlarimiz ushbu belgilarni ko'rib uh, turist polis yozuvini ko'rib oldimizga uh, kelib murojaat qilishadi endi o'z uh, navbatida har bir xodimning ma'naviy va ma'rifiy qiyofasi to'g'risida so'z ketadi bu boradagi ishlar qanday yo'lga qo'yilgan bitta savol tug'iladi o'zi so, ichki ishlar vazirligida taraqqiyotni formulasini asosi nima uning elementlarini nima tashkil qiladi bilamizki hozir mana yangi o'zbekiston g'oyasi ilgari surilmoqda shunday ekan yangi o'zbekistonga yangi ichki ishlar organlari xodimlari kerak yangi ichki ishlar organlari xodimlari qiyofasi qanday bo'lishi kerak ular uchun qanday talablar qo'yiladi birinchi navbatda yangi ichki ishlar organlari xodimlari vataniga va xalqiga sadoqat bilan xizmat qiladigan bu narsani eng oliy burch qadriyat sifatida biladigan xodimlar bo'lishi kerak bilamizki hozir zamon rivojlanyapti texnika ma'lum bir robotimizga unga forma kiydirib unga tegishli mana bu texnika vositalari bodi kamera va boshqa narsani berishimiz mumkin lekin o'sha robot xalqparvar bo'ladimi bu faqat bizni xodimlar inson qilladi ya'ni yuksak insoniy va kasbiy fazilatlarga ega bo'lgan xodim bo'ladi yana demak aytishimiz mumkinki ko'rsatuvimizni mantiqiy yakuni sifatida ichki ishlar organining taraqqiyot formulasi ichki ishlar organlarining taraqqiyoti bu birinchi navbatda ma'naviyat va ma'rifat ichki ishlar organlarida manaviy ma'rifiy ishlarni tashkil etish konsepsiyasi tasdiqlangan mazkur konsepsiya bo'yicha bir qator ishlar amalga oshirildi vazirligimizda ma'naviy ma'rifiy ishlar va kadrlar bilan ta'minlash departamenti tashkil etildi asosiy masalada bitta narsaga e'tibor berish kerak biz yosh xodimlar kelajakda shu yangi ichki ishlar organlarini barpo etar ekanmiz nima uchun bizlarni mana shu xalqimiz xalqparvar bo'lishimiz uchun nima qilishimiz kerak bilamiz mana hozir ko'p aytildi xorijiy davlatlar ularning tajribasi deyildi lekin biz bitta maqsad qo'yganmiz qachongacha biza xorijdan o'rganamiz ular bizdan o'rgansin biza shunday tizim yarataylikki biz yoshlar kelajakda bizdan kelib o'rganishsin qanday xalq xalqparvar tizim yaratishni qanday tinchlik osoyishtalik ta'minlashni va mana shu maqsad yo'lida bizlar hozir mana shu konsepsiya asosida vazirlik rahbariyatini tashabbusi bilan xodimbay ishlash tizimini tashkil etdik ya'ni har bitta xodim bilan ishlash masalasi avval shunaqangi bir kollizion vaziyat yuzaga kelgan ediki xodimni ma'naviyati ma'rifati bilan bog'liq ishlar ya'ni masalan xodimni ijtimoiy huquqiy himoyasi bilan bog'liq ishlarni vazirlikning boshqa tuzilmalari amalga oshirgan misol uchun tibbiyot bo'yicha boshqa bir tuzilma shug'ullangan bo'lsa uy joy masalasini boshqa bir tuzilma shug'ullangan yoki farzandlarni sanatoriya bog'chalarga yuborishni lekin uni xodimni ichidagi dardini kim biladi uni ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha o'rinbosarlar biladi ya'ni u har kuni xodim bilan ishlaydi kimni farzandi kasal kimni davolash kerak kimga uy kerak kimga avtomashina kerak va kimni boyagiday alohida nazoratga olish kerak kimga psixologik yordam kerak uni ma'naviy ma'rifiy ishlari bo'yicha o'rinbosar mana shu narsa bizni ichki ishlar organlarini taraqqiyoti formasi asosi hisoblanadi shu maqsadda bizlar yangi yosh liderlarni aniqlashni vazifamizga gə qo'yganmiz yosh liderlar bilan aniqlash masalasida ustoz shogird an'aalari asosida xalq hurmatini qozongan uzoq yillar davomida ichki ishlar tizimida xizmat qilgan generallarimiz bilan shu uch avlod uchrashuvlari keksalar haftaligida uchrashib mana shu narsaga e'tibor qaratganimizda ular bitta narsaga e'tibor berishdiki ustozlarimiz xodimlar xalqparvar bo'lish deganda nimani tushunasiz dedi xalqparvar bo'lish bu xodim o'zidan ko'ra xalqiga ko'proq vaqt ajratish o'zini farzanddan ko'ra xalqini farzandiga xalqni ehtiyojiga xalqni dardi bilan yashash o'zingiz aytib o'tdingiz rahbariyatimiz aytib o'tdi ichki ishlar tizimi hamisha har qanday xalqni murojaatiga labbay deb javob beradi bu meni xizmat vazifamga kirmaydi yoki men bu bilan shug'ullanaolmaymiz deb aytolmaymiz shunday ekan nima uchun biza yoshlar bilan uchrashgan vaqtimizda har safar ta'kidlaymizki seni mustaqillik davrida tug'ilganing seni aynan mana shu yangi o'zbekiston haqidagi g'oya ilgari surilgan vaqtda ichki ishlar tizimiga qabul qilinganliging bu seni chekingga tushgan vazifa sen bo'lajak ichki ishlar xodimi sen xalq xizmatchisisan va shu narsa uchun shu qasamyodingni shu xalqparvar tizim yaratish yo'lidagi konseptual g'oyangni unutma ma'naviy ma'rifiy ishlar taraqqiyot formasining asosi hisoblanadi deb shuning uchun ta'kidlashimiz mumkin rahmat kattakon bizda navbatdagi spiker bor post patrul xizmati u yerda amalga oshirilayotgan islohotlar va bugungi kunda xalqqa xizmat qilishni uzviy davomi sifatida qanday baho berish mumkin yuqorida ta'kidlab o'tilgandek o'sha ichki ishlar organlarining barcha tizimida islohotlar amalga oshirilib kelinmoqda shu jumladan jamoat tartibini saqlash xizmatida ham o'ziga xos islohotlar amalga oshirilib kelyapti jumladan asosiy bizani xizmatga vazifa sifatida bu ko'cha va jamoat joyida jinoyatchilikni oldini olish huquqbuzarlikni oldini olish yuklatilgan shu nuqtai nazardan mana ikki ming o'n sakkizinchi yil o'ttiz yetti sakson olti prezidentimiz qaroriga asosan xavfsiz poytaxt xavfsiz hudud konsepsiyasi asosida xizmat olib boryapti ya'ni bu nima degani ya'ni xizmatni uch bosqichda amalga oshirilish ya'ni ko'cha va jamoat joyidagi jinoyatchilikni tahlilidan kelib chiqib shaxsiy tarkibni ayni jinoyat yuqori bo'lgan vaqtga yo'naltirish bu bilan nimaga erishiladi ya'ni naryadlarimizni patrulli post xizmat naryadlarining oshirgan oshirish orqali jinoyatchilikni oldini oladi bundan tashqari ommaviy tadbirlarni amalga oshirish vaqtida hozirgi kunda milliy gvardiya xodimlari bilan birgalikda xizmat olib borish yo'lga qo'yilgan va bu orqali o'sha fuqarolarning tinchligi osoyishtalik işte saqlanishiga erishilmoqda <incomum> rahmat kattakon xalqqa xizmat qilish biz oliy <od> qadriyat deymiz bu kasbiy burch deymiz lekin mana shu tizim xodimlari tan olib aytish kerak bu so'zni to'laligicha anglaydilar agar mamlakatimizning turik go'shalarida mana bu kabi chiroqlarni ko'rayotgan bo'lsangiz bilingki siz tinchlik va xotirjamlikda yashayapsiz mamlakatda hukm surayotgan mana shu kabi sokinligimizning bizni ta'minlab turuvchilar mana shu xodimlar bo'lishadi bu ovozdan cho'chimang bu sizni har tomonlama xotirjamligingizga xizmat qiladi mamlakatda esa tinchik hukmronlik demakdir sog' bo'ling biz ham uchrashamiz